Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan giyohvandlik vositalarini zakladka ko'rinishida tarqalishiga qarshi keskin chora-tadbirlar olib borilmoqda. Yashnobod tumanidagi patrul post xodimlari tomonidan o'zining xatti-harakatlari bilan shubha uyg'otgan shaxs xolislar guvohligida ko'zdan kechirilganida uning yonidan zakladka ko'rinishida tarqatilish uchun tayyorlangan giyohvandlik vositalari topilgan. Yashnobod tumani Yangi O'zbekiston ko'chasida yo'l chekasida bir nafar fuqaro o'zini xatti-harakatdan shubha uyg'otganligi uchun tekshirish maqsadida oldiga borib to'xtaganimizda qochishga urindi. Shu fuqaroni xolislar ishtirokida tekshirganimizda yonidan 25 dona ko'k izolentaga o'ralgan modda aniqlandi va ushbu holat yuzasidan Yashnobod tumani navbatchilik qismiga axborot berildi. Tezkor tergov guruhi chaqirtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat qidiruv xodimlariga topshirdik. Ma'lumotlarga ko'ra, qo'lga olingan gumonlanuvchi har bir tarqatgan zakladkasi uchun 50 ming so'm olishi kerak bo'lgan. Olingan daliliy ashyolar o'rnatilgan tartibda ekspertizaga topshiriladi. Uning natijasi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinadi. Eslatib o'tamiz, giyohvandlik vositalarini tarqatish O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasiga ko'ra 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanadi. Hurmatli ota-onalar, poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi o'z farzandlaringizni nazoratsiz qoldirmaslikka chaqiradi. Fikri buzuq kimsalar qarmog'iga farzandingizni ilinishidan hushyor bo'ling. Ogohlik davr talabi.